Barchangizga assalomu alaykum. Hozirgi kunda eng ko'p muhokama qilinayotgan mavzu bu shubhasiz Xitoyning Uxan shahridan tarqala boshlagan virusdir. Oxirgi kunlar ichida biz nafasimizni chiqarmay Xitoydan kelayotgan yangiliklarga diqqatimizni qaratmoqdamiz. Oy boshida ushbu muammo qiziqarli mahalliy hikoyaga o'xshagan edi, biroq hozirda koronavirusdan dunyo bo'ylab 250 dan ortiq inson halok bo'ldi. Dunyoda koronavirus bilan kasallanganlarning soni esa 11374 kishiga yetdi. Har 5-chi kishining holati og'ir ahvolda deya baholanmoqda. Biroq bu ko'rsatkichlar aslida bundanda ancha yuqori bo'lishi mumkin. Shunga qaramay Xitoy hukumati epidemiyani to'xtatish uchun misli ko'rilmagan chora-tadbirlarni amalga oshirmoqda. Epidemiya epitsentri hisoblangan Uxan va Huangan shaharlari to'liq yopib qo'yilgan. Uning barcha kirish-chiqish yo'llari yopiq. Jamoat transport vositalarini harakatlanish to'xtatildi hamda barcha ommaviy tadbirlar bekor qilindi. Insoniyat tarixida birinchi bor aholisi 11 va 7,5 millionlik shaharlar karantin ostiga olingan. Xalqaro sog'liqni saqlash tashkiloti yangi koronavirusga qarshi kurash uchun favqulodda tashqari yig'ilishni tashkil etdi. Olimlar bong urmoqda. Agar virusning bu ketishda yuqish sur'atini to'xtatmasa, yangi virus bundan avval insoniyat boshiga tushgan global pandemiyaga aylanishi mumkin. AQShning Jon Hopkins tadqiqot markazining xodimlari bundan 3 oy oldin tibbiyot sohasidagi olimlarning yangi yoki shartlangan noma'lum viruslar oldida zaif bo'lgan holatni modellashtirishga muvaffaq bo'ldilar. Unga ko'ra, masalan, agar AQShda 0-chi bemor paydo bo'lsa, bor yo'g'i 5 haftada kasallik butun mamlakatni qamrab oladi. Dastlabki yarim oyda esa 700 mingga yaqin inson halok bo'ladi. Tasavvur uchun bu butun bir Washington shahridagi aholisidir. Agar ushbu modelni Xitoyga qiyos qiladigan bo'lsak, vaziyat bundanda fojiali ko'rinadi. Masalan, Uxan shahrini olaylik. Aynan shu yerdan 2019-yil 31-dekabrda noma'lum turga mansub pnevmoniya kasalligi paydo bo'lgani haqida xabarlar tarqaldi. Uning xalqaro aeroportidan bir oy davomida 2 million kishi o'tadi. Shuncha odam virusni dunyoni istagan joyga olib borishi mumkin. Kundan kunga virus tarqagan mamlakatlarning soni oshib bormoqda. Bilsangiz kerak, Pekin, Shanghai va Gonkong kabi katta shaharlar aeroportlari Xitoyning yirik xalqaro hablari hisoblanadi. Ular deyarli dunyoning barcha burchaklarini bog'lashini hisobdan chiqarmasligimiz lozim. Agar ushbu shaharlarda epidemiya ommaviy tus olsa, virus butun jahonga tarqalishi hech gap emas. Shuning uchun hozirda deyarli barcha mamlakatlar koronavirus epidemiyasi rasman bartaraf etilmagunicha Xitoyga o'z doimiy aviaqatnovlarini to'xtatmoqdalar. Epidemiyalarni modellashtirish ssenariysining ko'rsatishicha, tez tarqaluvchi va o'limga olib keluvchi kasalliklar yer sayyorasining har 10-chi fuqarosini olib ketishi mumkin. Agar vaziyat o'zgarmasa, yarim yilda butun yer sayyorasi kasallanadi. Birinchi 6 oyda 33 million kishi halok bo'lishi mumkin. Albatta, bu vahimali ko'rinishdagi oqibatlar koronavirusning xavfiga faqatgina jiddiy e'tibor berilmasa sodir bo'lishi mumkin. Olimlar bundan ancha oldin dunyo global epidemiyaga tayyor emasligi haqida ogohlantirgan. Bugungi kunda insoniyat global pandemiyaga umuman tayyor emas va hattoki tayyorgarlik ham ko'rmagan. Bunday viruslar esa havoning global isishi, urbanizatsiya va antisanitariya sharoitida vujudga kelishi faqatgina vaqt masalasi edi xolos. Bugungi kunda Xitoyning 25 ta viloyatida favqulodda vaziyatning eng yuqori darajasi e'lon qilingan. Xubey viloyatidagi shaharlarda bo'm-bo'sh ko'chalarda yurgan harbiylar, kimsasiz metro vagonlari, yopiq do'konlar, karantin bokslaridagi shifoxonaga olib ketilayotgan kishilarni uchratish mumkin. Viloyat markazi hamda qo'shni shaharlar 24 soat nazorat ostida. Aeroportlar, vokzallar, yo'llar berk. 30 million kishiga uylarda o'tirish tavsiya etilmoqda. Odamlar ko'chalarda xushdan ketib yiqilmoqdalar, kasalxonalar to'lib toshib ketgan, o'lim holatlari esa borgan sari ko'paymoqda. Tarqalish o'chog'i hisoblangan Uxan shahrida hozirda tibbiyot xodimlari uchun germetik himoya kiyimlarini kiyish birinchi shart bo'lmoqda. Ular sutkasiga 24 soatdan ishlayapti. Butun mamlakatdan shifokorlar ushbu yerga yordamga safarlanmoqdalar.
Xitoy hukumati yangi turdagi koronavirus bilan chalinganlarni davolash uchun zudlik bilan maxsus shifoxona qurishga qaror qildi. Birinchi maxsus gospital kasallangan bemorlarni qabul qilish 3 fevralgacha tayyor bo'lishi kerak. Shu bilan birga ko'plab davlatlar ham himoya vositalarini tashabbusli tartibda qo'llamoqdalar. Xitoydan kelayotgan odamlar ommaviy ravishda monitoring qilinmoqda. Shamollashga gumon bor har bir bemor alohida nazorat ostida olinmoqda. Biroq ta'kidlash lozimki, aeroportlarda yo'lovchilarni ommaviy ravishda skrining qilish befoyda ekanligi ko'p marotaba o'z isbotini topgan. Muammo shundaki, yangi kasallikning inkubatsion davri juda uzoq bo'lib, kasallangan odam 1 haftadan ortiq muddatda hech qanday xavotirli belgilarsiz erkin ravishda harakatlanishi mumkin. Shuning uchun ayrim mutaxassislarning ta'kidlashicha, bu kasallikning 21 asr vabosiga aylanishiga barcha imkoniyatlari mavjud. Xitoy hukumatining dastlabki ma'lumotlariga ko'ra, virus o'ta yuqumli va tarqalishi nihoyatda oson. Shuningdek, aholisi nihoyatda zich va qo'shni davlatlar bilan aloqalar behad tig'iz bo'lgan bu mamlakatda virusning tarqalish xavfi juda yuqori. Yangi kasallik keltirib chiqaradigan zararkunanda virus koronaviruslar turkumiga kiradi. Ularning bunday nom olishiga mikroskopda ko'rish vaqtida aylana ko'rinishi tojni eslatib yuboradi. Bugungi kunda koronavirusning 430 ko'rinishi mavjud bo'lib, ulardan 7-tasi insonni zararlashi mumkin. Barcha koronavirus guruh viruslari kabi 2019-yilning yangi koronavirusi nafas olish yo'llari, oshqozon-ichak trakti, asab tizimiga zarba beradi. Uning belgilariga respirator alomatlar, isitma, yo'tal, nafas qisish, qiynalib nafas olish, ich ketish kiradi. Asoratlarga pnevmoniya, bronxit, buyrak yetishmovchiligi, o'pkada suyuqlik to'planishi va hatto o'lim misol bo'la oladi. Koronavirus genomi jadal sur'atlarda mutatsiya qilish xususiyatiga ega. Avvallari faqat bir turdagi hayvonlarga yuquvchi virus boshqalarga ham sakrab o'tib, yangi xususiyatlarga ega bo'lishi hamda o'zgarishi mumkin. Bu virusning dastlabki manbasi ko'rshapalak yoki ilon ekanligi bo'yicha taxminlar bor. Ma'lumki, bu jonivorlar Xitoyda keng iste'mol qilinadi. Xitoy rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, Uxandagi go'sht va baliq mahsulotlari sotiladigan mahalliy bozor infeksiya o'chog'i deb ta'kidlamoqda. Bunday savdo qatorlari singari joy virus mutatsiya qilishi va tarqalishi uchun barcha imkoniyatlarni yaratadi. 2019-yilning koronavirusi dunyo axborot vositalarida qaynoq mavzu bo'lgandan beri ushbu bozorda qilingan rasmlar ijtimoiy tarmoqlarda tarqala boshladi. Do'stlar, bu haqiqatan ham dahshatli. Jonzotlarni so'yish va ularni bo'laklash axlatlar orasida amalga oshirilib, bu yerda eng oddiy sanitariya qoidalariga amal qilinmaydi. Bu yerda yonma-yon uy va yovvoyi jonivorlar saqlanadi, so'yiladi hamda bo'laklanadi. Ayiqlar, ko'rshapalaklar, timsohlar, ilonlar, kalamushlar, bo'rvochilar, tulkilar, salamandrlar, hattoki koalani ham ushbu bozordan sotib olish mumkin. Bu turdagi bozorlar o'zgaruvchan viruslar uchun ideal muhit. Lekin virus aynan hayvonlardan kelib chiqqani ham bor yo'g'i hozircha bir taxmindir. Konspirologik versiya bo'yicha 2 yil avval Uxan universitetining qoshida biologik xavfli oliy darajadagi laboratoriya ochilgan. Ushbu markazda dunyodagi eng xavfli patogenlar Ebola, atipik pnevmoniya nomi bilan tanilgan SARS yoki yaqin sharqdagi nafas olish yo'llari sindromi MERS viruslari ustida tadqiq etilgan. Ehtimol virus ushbu laboratoriyadan tashqariga tasodifan chiqqan bo'lishi mumkin va Xitoy hukumati buni sir tutmoqda. Chunki Xitoy maxsus xizmatlari biologik qurollar texnologiyalari ustida tadqiq etib, ularni hayotga tatbiq etayotganlari bu fakt. Balkim aynan ushbu fakt, ya'ni xavfli virus ushbu joydan qandaydir muvaffaqiyatsiz eksperiment yoki baxtsiz voqea natijasida tashqariga chiqib, xitoyliklarning o'ziga zarba bergandir. Har qanday kasallik epidemiyasi paytida dori vositalarini ishlab chiqaruvchi farmakologik kompaniyalar o'z mahsulotlarining sotuv hajmini oshirish maqsadida virus tarqatishi haqidagi nazariyalar ham yo'q emas. Albatta, bularning hammasi Uxan virusining yangi toifasi haqidagi ma'lumotlarning kamligi natijasida kelib chiqqan bo'lishi mumkin. Bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlar va messenjerlarda koronavirus tarqalish borasida juda ko'p mishmishlar tez tarqalmoqda.
Telegram kanallarda va guruhlarda koronavirusni Xitoydan keltirilgan banan yoki boshqa mevalar orqali yuqtirib olish mumkinligi haqida vahimali xabarlarni topish mumkin. Keyin bananlar umuman yeyilmasin deyiladi. Biroq Xitoyda yoki undan tashqarida biror mutaxassis virusni mevaga bog'lagani yo'q. Bundan tashqari bunday ko'rinishdagi xabarlarda virusning shtampi noto'g'ri ko'rsatilgan. Yana bir mishmishlarga ko'ra virus Xitoyda ishlab chiqarilgan tovar bilan butun dunyoga tarqalishi mumkin. Bugungi kunga qadar bunday holatlar tavsiflanmagan. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, 2019 NCOV shtampli virus havo tomchi yo'li va ko'z orqali yuqishi mumkinligi isbotlandi. Virus inson yoki hayvonlar organizmidan tashqarida, masalan, mevada, pasilkada yashay olmaydi. Atrof muhitda virus eng ko'pida 2-3 kun yashay oladi. Xitoydan yuborilgan tovarlar yoki jo'natmalar esa siz u bizga yetib kelishi uchun undan ko'proq muddatni tashkil etadi. Yana bir xabar bo'yicha esa spirtli ichimliklar koronavirusdan asrashi yoki tuzatishi mumkinligi haqida gap tarqalmoqda. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, spirtli ichimliklar aksincha immunitetni susaytiradi va tanani zaiflashtiradi. Bu virus bilan kurashish jarayonini og'irlashtirishi kundek ayon. Alkogoldan yaxshisi mahsulotlar yoki qo'llarni dezinfeksiyalash uchun foydalanilgani ma'qul. Bugungi kunda epidemiyaning miqyosi hali to'liqligicha aniqlanmagan. Himoyalanishning yagona vositasi tibbiyot niqobi bo'lib qolmoqda. Bu yil Xitoyda oy taqvimi bo'yicha o'tkaziladigan yangi yilga eng mashhur va dolzarb sovg'a niqob bo'ldi. Ushbu yangi yilni Xitoydagi 1.5 milliarddan ortiq aholi qo'rquv va xavotir ila kutib oldi. Ayni damda bu virus o'pkani jiddiy zararlashi ortidan ko'p kishining umriga zomin bo'lmoqda. Lekin shuni aytib o'tish lozimki, koronavirus infeksiyasi oqibatidagi o'limlar odatda ko'p sonli emas. Kimdir ayni kasallikni oddiy shamollatgandek o'tkazsa, kimdir asoratlari ortidan vafot etishi mumkin. Bugungi kunda epidemiyaning o'sish sur'ati haqidagi taxminlar odamni ranjitadi. Mavjud bo'lgan ma'lumotlarga ko'ra, 2019 NCOV bilan kasallangan odam o'rta hisobda 3.5-4 kishiga yuqtirishga ulgurmoqda. Hozirda xitoyliklar va boshqa davlatlardan tashrif buyurgan fuqarolar barcha taqiqlarga qaramay, o'z uyi va yaqinlari tomon intilmoqda. Virus bundan albatta foydalanib qolishi mumkin. Shuning uchun biz yaqin orada har xil hududlardan yangi kasallanganlar haqida yangi xabarlarni eshitishimiz mumkin. Koronavirus fangi 2002-yildan buyon ma'lum bo'lishiga qaramay shu paytga qadar tarqalish xavfi pastligi uchun yetarli darajada o'rganilmagan va unga qarshi samarali vositalar ishlab chiqarilmagan. Hozirda bir qancha davlatlardan olimlar guruhlari yangi vaksina yaratish bo'yicha tadqiqotlarni boshladilar. Biroq ishlab chiqarilayotgan vaksina kamida 2020-yilning iyun oyiga tayyor bo'lishi va klinik sinovlar uchun taqdim etilishi mumkin. Umuman olganda so'nggi yillarda meditsina qator viruslarga qarshi vaksina yaratishda juda ham ortda qolmoqda. Sababi viruslar tez mutatsiyaga uchramoqda va unga qarshi vositalar befoyda bo'lib qolmoqda. Vaksina ishlab chiqish ko'p muddatli va mablag' talab qiladigan jarayon. Uni ishlab chiqib bo'lganda esa u o'z ahamiyatini yo'qotishi mumkin. Bugungi kunda infeksiyalanish xavfini kamaytirishga yordam beradigan yagona vosita gigiyena qoidalariga rioya qilishdir. Butun jahon sog'liqni saqlash tashkiloti yangi koronavirusga chalinmaslik uchun nimalar qilish kerakligi borasida quyidagi tavsiyalarni berdi. Первых случаев коронавируса выявлены в Российской Федерации в Забайкальском крае. Ке бўлган уже 6та одам бўлибди. Самарқандда чиқибди қизлар бизидан вирус. Так, диққат-диққат болинг, ҳозир уже 100% подтверждение ҳоманга келди. И ўлган одамларни просто ёқиш ўтган эканмиз. Бизга уже коронавирус кирди. Телевизорларга чиқарилмайди бу нарса. Так, шу давай, шу ҳамма эҳтиёт бўлларинг, ўзингизни ҳифз қилинглар.